Selamun aleyküm. Bizi kuzetip durgan kuzetuvçilerimiz. Mana bugün sizler bilan qanday qilib lesnitsiyaga mozaika qilishni o'rganib olamiz. Birinchi bo'lib lesnitsiyani tagiga, tag qismiga shunday ko'rinishda kafilni yopishtirib olamiz. Barchasini mana ko'rib turganingizdek qora oq, qora oq qilib shaxmat sizdan foydalandik. Shunday qilib teramiz. Keyin ustki qismiga uvaloq yopishtirib 7 cm qilib kafilni qirqib yopishtirib chiqamiz. Ko'rib turganingizdek holatda qoraga qorani, oqqa oqqa barchasini yopishtirib olamiz. Keyin kafildan 5 cm qilib o'rtasiga qoradan oqdan qirqib shunday ko'rinishda yopishtirib oldik. Sizlar ham yopishtiramasangiz yopishtiringlar, chiroyli ko'rinadi. Keyin uchburchak qilib qirqib olamiz kafilni. Ko'rib turganingizdek qirqib olib yopishtirib chiqamiz. Qora tomonga oq kafil, oq kafilni qora tomonga, oq kafil tomonga qorasidan uchburchak qilib qirqib yopishtirib chiqamiz. O'rtasini keyin shaxmat qilib har xil qilib yopishtirib chiqaveramiz. Ko'rganda chiroyli ko'rinadigan qilib yopishtiraverasizlar. Bir xil qilib qo'ymanglar, ora orasidan qora oq, qora oq qilib yopishtiraverasizlar. Pastki qismiga ham shunday yopishtirib ketaverasizlar. Keyin ustidan qum bilan sementni aralashtirib suyuq qilib mayin qum bilan qora rang qo'shasizlar. Qo'llar teshiklarni yopib chiqasizlar. Shuvab qo'lni shuvab chiqish kerak. Ko'rganingizdek qora rang qilsangiz endi orasi qora bo'lib chiroyli ko'rinish hosil qiladi. Shuning uchun biz ham qora qilishni xohladik. Xohlasanglar boshqa svetga ham o'zgartirsanglar bo'ladi. Endi o'zingizlarning xohishlaring, tabiiylarga qarab qilaverasizlar. Shundan keyin artib olasizlar latta bilan yaxshilab dog' qolmaguncha artaverasizlar. Mana artib ham bo'ldik. Ko'rib turganingizdek ko'rinishga keldi. Bizni kuzatganlaringiz uchun katta rahmat. Qanday savollar bo'lsa kommentariyada qoldiringlar, javob berishga harakat qilamiz. Kanalga obuna bo'lish uchun unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.